Germaniya o'zbek tibbiyot xodimlarini kutmoqda. Dunyoning 4-chi rivojlangan mamlakati Germaniya o'zbekistonlik o'rta bo'g'in tibbiyot xodimlarini ishga taklif etadi. Buning uchun sizda xohish va davolash maskanlarida 2 yillik tajriba bo'lsa kifoya. Ushbu imkoniyatdan 39 yoshgacha bo'lgan hamshira yoki o'rta bo'g'in tibbiyot xodimlari foydalana oladi. Tibbiyot xodimlarini Germaniyada ishga joylashtirish uchun Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi hamda Shvetsariyaning Global Gate tashkiloti o'rtasida hamkorlik yo'lga qo'yildi. Ayni maqsadda tajribali o'rta bo'g'in tibbiyot hamshiralarini Germaniya tibbiyot muassasalariga ishga jalb qilish dasturi ishlab chiqildi. Xo'sh, nomzodlarga qanday talablar qo'yiladi? 39 yoshdan oshmagan bo'lishi, davolash sohasida 2 yillik doimiy ish tajribasi, tibbiyot kolleji texnikumining 3 yillik diplomi, Toshkentda nemis tili kurslarida 10 oy davomida ishtirok eta olishi, nemis tili kurslarida qatnashayotgan vaqtda ishlamaslik, Toshkentdagi Goethe instituti imtihonlaridan muvaffaqiyatli o'tishi, bemorlarga g'amxo'rlik qila olish. Agar o'zingizda istak mavjud bo'lsa, psixiatriya bo'limida ishlashingiz ham mumkin. Ta'kidlash kerak, stomatolog, o'qituvchilik va dorishunoslik sohasida shug'ullangan nomzodlar kursga qabul qilinmaydi. O'quv kurslarini tashkil etishdan ko'zlangan maqsad. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi loyiha koordinatori Bunyodjon Yo'ldoshev migrantga bergan intervyusida bu savolga quyidagicha javob berdi. O'zbekiston Respublikasidagi ishsizlikni oldini olish va respublika fuqarolarini aynan o'rta bo'g'in tibbiyot xodimlarini Germaniyada ish bilan ta'minlash va ularni shu sohada malakasini oshirish. Bugün de biz Germaniyaga o'zimizning yo'nalishimiz bo'yicha, ya'ni hamshiralik yo'nalishi bo'yicha ketmoqdamiz. Biz Germaniyaga borib, o'zimizning ustimizda tajribalarni orttirib, Germaniyadagi eng nufuzli klinikalarda ishlamoqchimiz. Biz buni mart oyidan boshlab yuborganmiz. Kerakli hujjatlarni Germaniyaga ish beruvchi xodimlariga taqdim etganmiz va bugungi kunda biz ulardan hamma ya'ni bizga kerakli bo'ladigan tajribali o'qituvchilar bilan bepul yotoqxonalar, o'quv binolar bilan ta'minlanganmiz. Biz Germaniyaga borib, bu o'qishimizni yana 3 oy davom ettirmoqchimiz. 3 oy, ya'ni o'zimizni ustimizda kasb yo'nalishi bo'yicha o'qitilamiz. Fuqarolarimiz birinchi bu dasturimizga qatnashdan oldin 2 bosqichdagi intervyulardan, suhbatlardan o'tishadi. Birinchi o'rinda Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi xodimi va Global Gate kompaniyasini suhbatidan va undan shu bosqichdan o'tgan kandidatlarimiz Germaniyadagi klinikalardan ish beruvchilardan shu suhbatdan o'tishlari kerak bo'ladi. Suhbatda o'tganlardan keyin shu 10 oylik dasturimizga qabul qilinadi. Shu 10 oylik dasturimiz nemisni o'rganish dastur bu davr mobaynida fuqarolarimiz yotoqxona, shunga o'xshash ba'zi imkoniyatlarimiz bor, yana stipendiya bilan ta'minlash va texnik jihozlangan o'quv xonalarimiz bor. Va nemis tilida dars beruvchi juda ham malakali o'qituvchilarimiz bor. Shu o'qituvchilardan nemis tili bilimlarini olishadi. Va 9 oy davomida o'qib o'rganib, Goethe institutida ular B2 daraja uchun imtihon topshirishadi. B2 daraja imtihon topshirishgandan so'ng, sertifikat olishgandan so'ng viza protsessi boshlanadi va viza protsessdan keyin vizalar olish vaqtidan keyin Germaniyaga uchib ketish protsesslari boshlanadi. Germaniyaga uchib ketgandan so'ng fuqarolarimiz ish beruvchi tomonidan shu aeroportda kutib olinadi va ish beruvchi taqdim qilgan, tashkil qilgan yotoqxonalar bilan ta'minlanadi. Dasturga qabul qilinish uchun nemisni bilish unchalik muhim emas. Muhim jihati shu fuqarolarimizni shu 3 yillik meditsina yo'nalishidagi diplomi va shu kambada 2 yillik ish faoliyatlari kerak bo'ladi. Dasturga qabul qilingandan so'ng bular boshlang'ich nemis tili kurslaridan dars oladilar va shu 9-10 oy davomida intensiv kurslarimizga qatnashib B2 daraja sertifikatlarini olishlari muhim. Albatta, biz kelgusida Global Gate kompaniya bilan rejalarimiz va proyektlarimiz bor, ya'ni rejalarimiz kengayib bormoqda. Hozirgi kungacha faqat psixiatriya va umumiy hamshiralik yo'nalishlari bo'yicha proyektlarimiz bor edi.
Biz yakındaki kelishuvimizga muvofiq iyul avgust oylaridan qo'shimcha yana 250 nafar O'zbekiston tibbiyot xodimlari uchun vakansiya oldik. Qo'shimcha ish o'rinlari oldik. Bu yo'nalish hozircha umumiy hamshiralik bo'yicha taqdim etilib boradi. Tanlab olish jarayoni ko'proq intervyu jarayonida suhbat kasb yo'nalishida, shu tibbiyot yo'nalishida va shu hamshiralik ish yo'nalishida bo'lib o'tadi va shu fuqarolarimizning maqsadlari, planlari, kelgusidagi o'zini qo'ygan shu maqsadlari bo'yicha savollar qo'yiladi. Bir nafar kandidat talab olish uchun hozirgi kunda 4 kishi yoki 5 kishini suhbat qilishimizga to'g'ri kelyapti. Hayot insonga bir marta beriladi. Har bir insonda o'ziga yarasha orzu va niyatlari bor. Men qo'rqmasdan shuni gapirishim mumkinki, bu yerdagi talabalarda maqsadlari doimiy yuksaklarda va cho'qqilarda va albatta Germaniyaga ketish. Bizga dastur davomida 10 oy davomida nemis tili o'rganish belgilangan va biz hozirda bu 2-chi oyda ketyapmiz. Bemalol o'quvchilar bilan kuzatishlaring mumkin. Ular hozirda o'zida nemis tilida so'zlashmoqda. Bizda hozirda o'qishimiz uchun barcha sharoitlar yaratilgan, tajribali o'qituvchilardan bilim olmoqdamiz. Bizga o'qishimiz uchun kitoblarimiz va o'quv materiallari hammasi bor va ular bepul. O'quv xonalari barcha jihozlar bilan ta'minlangan. O'quvchilar qo'shimcha o'qishlari uchun alohida boshqa o'quv xonalari ham mavjud. Undan tashqari o'quvchilar turar joyida hamma sharoitlar bor. Biz 10 oy davomida nemis tilini mukammal darajada o'rganib, Goethe institutida test topshirib, B2 darajada sertifikatlarni olib, kelgusida Germaniya davlatining nufuzli klinikalarida, psixiatriya klinikasida ishlash jarayonimizni davom ettiramiz. Eslatib o'tamiz, Global Gate quyidagi xarajatlarni qoplab beradi va xizmatlarni kafolatlaydi. Nemis tili o'qituvchisi va o'quv materiallari. Til darajasi uchun Toshkentdagi Goethe institutida imtihon topshirish, hujjatlarni tarjima qilish va tasdiqlash, o'quv dasturini muvaffaqiyatli tamomlagan nomzodlar uchun viza olish va Germaniyada ishga joylashtirish. Toshkent xalqaro aeroportidan Germaniyaga aviachipta va Germaniyadagi aeroportdan ish joyigacha transfer, mehnat sharoitlari nemis hamshiralari bilan bir xil, oylik 2300 evrodan boshlanadi. Nafaqa, sug'urta, ta'til va butun jarayon davomida doimiy qo'llab-quvvatlash. Ushbu e'longa qiziqib qolgan bo'lsangiz, ekranda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz va Global Gate ning O'zbekistondagi vakilligi bilan bog'lanishingiz mumkin. Omadingizni bersin.